Salom barchaga, kompyuter sizlari zo'ru kursini davom ettiramiz. Xo'sh, bugungi savol: HDD yaxshimi, SSD yaxshimi? Ya'ni hozir ko'pchilik biladi, hozir bu gapimdan keyin albatta SSD deyotgan bo'lishinglar mumkin. Lekin SSD deyishga ham shoshmanglar. SSDni ham o'ziga yarasha kamchilik va minus tomonlari bor. Bu haqida video so'ngigacha ko'rsanglar, batafsil bilib olasizlar. Xo'sh, unda demak boshladik. HDD va SSD. Xo'p, SSD deganda bizning ko'z oldimizga keladi, juda ham bir tez ishlaydigan hard ko'rinish esimizga keladi, lekin SSDni qanaqaligiga va sizlarni qo'yayotgan kompyuterlarga ham ishlash tezligi va samaradorligi bog'liq. Misol uchun mana HDD haqida gapiradigan bo'lsak, o'zi HDD so'zining ma'nosi hard disk drive, ya'ni qattiq disk degani bo'lsa, SSD solid state drive, ya'ni qattiq yurituvchi degani. Xo'p, SSD bilan HDD nima farqi bor? Mana endi slayddan ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda chap tarafimizda qattiq disk deyilishiga sabab ham informatika o'qiganlar bo'lsa, agar oddiy xaritni ochib ko'radigan bo'lsak, unda temir disklardan iborat bo'ladi. Disklar soni qancha ko'p bo'lsa, u vesi ham shuncha og'ir bo'ladi va bizani xardimizni umumiy sig'imdorligi ham oshib boradi. Ana endi SSD ga e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'rtada turgan mana SSD bu SATA 3 hisoblanadi. Ya'ni xuddi mana oddiy hardga o'xshab ulanadigan SSD bu yerda mana uniki va bu yerda SSDni hozirgi yangi vakillaridan biri M.2, ya'ni operativga o'xshash razmerdagi SSD. Bu endi ulanish to'g'ridan-to'g'ri hech qanaqangi ortiqcha simlasiz to'g'ridan-to'g'ri operativga o'xshab platani o'ziga ulanadi. Endi bular umumiy tuzilishga keladigan bo'lsak, boya aytgandek, mana bunda qattiq disk turibdi, hard diskda, mana bu SSDlarda esa xuddi fleshkaga o'xshash, faqatgina nima qilib aytganda, platani o'zi turibdi, ya'ni kontroller, buffer va NAND pamyati turibdi. Shuning uchun qattiq disk golovka aylanib, barcha ma'lumotlarni o'qib chiqquncha, SSD shunday to'g'ridan-to'g'ri birdaniga hamma ma'lumotni o'qib qoladi. Shuning uchun tezligi ham ancha-muncha katta. Xo'p, HDD bilan SSDni eng farqli jihatlari, plus-minuslari nimada? Birinchisi, HDD hozirgi kunda 500 GB dan boshlab 12 terabaytgacha mavjud. Sizlarga katta hajmdagi xartlar kerak bo'lsa, albatta sizlar HDD ishlatishinglar kerak. SSD hozirgi kunda 120 GB dan 2 terabaytgacha mavjud. Xo'p, endi bu yerda plus tarafi albatta bizada HDDda sabab sig'im katta. Undan keyingisi HDDni minus tarafi shovqinli. Ya'ni ishlaganda qanaqa o'zidan aylanayotgan golovkasining ovozi eshitilib turadi. Va u ham qanaqadir issiqlik chiqaradi. SSDda hech qanaqa issiqlik ham yo'q, unda shovqin ham yo'q, chunki aylanayotgan hech qanaqa golovkaning o'zi yo'q. Shunchaki fleshkani kompyuterga tiqib qo'yganda ovoz chiqmaganda, bu SSD qo'yib qo'yganimizda hech qanaqa ovoz chiqmaydi. Xo'p, keyingisi HDDni eng maksimum skorsi SATA 3 da 600 MB/s bo'lsa, SSDda 600 dan 3400 MB/s hozircha. Lekin tez kunlarda uni ham aytishyapti, yangisini 4000-5000 MB/s ishlaydigan variantlarni ko'rsatishyapti. Ya'ni bu tarafdan SSD bizda hozircha yutyapti, ya'ni shovqinsiz, katta tezlikda ishlaydi. Undan ko'ra va qolaversa ham vazni ham ancha yengil. Biz bilgan qattiq disklarning vazni anchagina og'ir. Endi SSDning minus taraflari bu uni narxi qimmatligi. Hozirgi kunda 240 gigabaytli SATA 3 SSD ga oddiy 1 terabaytli hard to'g'ri kelyapti puli. Undan keyingi eng katta bu minusi SSDni, misol uchun sizlar 2 terabayt SSD olgansizlar, nimadir ish qilasizlar, animatsiyam, 3D, zakaz, umuman klient narsasini ishlayapsiz, birdaniga SSD nimadir bo'ldi, kuyib qoldi yo kimdir kelib, kelib qo'li qichigan o'chirib yubordi. Bo'ldi, ketdi. SSDda bastanet qilish degan narsa bu juda og'ir va nima deyiladi, imkonsizga o'xshash narsa. Lekin bizning oddiy HDDda bemalol 80-90% gacha biz ma'lumotlarni qayta tiklab olishimiz mumkin. Shuning uchun maslahatim, Windows uchun bitta SSD qilib qo'yinglar, o'zingizlarning ishinglar uchun bitta SSD va shu ishchi har doim kopiyasini oddiy HDD hardda saqlasanglar, sizlarning ishinglar ancha yengil bo'ladi. Xo'p, mana endi HDD va SSD ko'rinishiga keladigan bo'lsak va skorslari bilan mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. HDD oddiy biza bilgan
180 megabayt sekund ishlaydigan HDD va hozirgi kunda SSD ning 3 xil ko'rinishi bor. Ya'ni SATA 3 oddiy hardga o'xshab ulanadigan versiyasi mana 600 megabayt sekundlik. Keyin M2 degan SSD ni o'zi M2 NVMe'sini qo'shmayli. M2 degan o'zi bor, u 1200 megabayt sekundgacha ishlaydi. Keyin SSD M2 NVMe degani 2200 dan kompaniyaning brendiga qarab, misol eng tez ishlaydigan hozirgi kundagi Samsung Evo 970, 960 Plus Pro kabilar 3400 megabayt sekundgacha ishlaydi. Albatta bularning orasida ancha-muncha 2-3 baravardan narxlarida farq mavjud. Hozirgi kundagi eng optimal varianti bu arzonrog'i bu M2 hisoblanadi. Sabab oddiy SATA 3 bilan M2 nimadagi SSDlarning farqi orada 5-6 dollar, lekin SATA 3 ga o'xshab M2 ortiqcha joy egallab turmaydi, platani o'zida turadi, qulay, ixcham va oddiy SATA 3 ga qaraganda baribir tezroq ishlaydi. Agar pul bo'lsa, albatta SSD NVMe'ni olib ishlatganinglar yaxshi. Endi pul o'rtacharoq yoki kamroq bo'lsa, M2 SSD ni maslahat beraman. Xo'p, umuman SSD va HDD haqidagi ularning ma'nosi nima, qanaqa tanlash kerak, qanaqa skors bo'lish haqidagi videomiz shu edi. E'tiboringiz uchun rahmat, charchamanglar. PRO ZO'RU 2 siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.